Assalomu alaykum azizlar. Kanalimizga xush kelibsiz. Assalomu alaykum xalq mehri YouTube obunachilari. Bugun juma ayyomi, hammamizga muborak bo'lsin. Bugun mana do'stlar juma namozini o'qishga Shabbat bo'ldi. Masjidga keldik. Xalq mehri kanalini uzoqlashmoqchiman. Hozir ma'ruzalarimizni tomoshalar. Ketdik. Biz bilan birga bo'ling. Hammangizga juma muborak bo'lsin. Qabul bo'lsin. Obunachilar, xalq mehri kanalimizga xush kelibsiz. Juma ma'ruzalari boshlandi va undan keyin juma namozi o'qiladi. Biz bilan birga bo'ling, xalq mehri kanali hamisha siz bilan. Bizlarni uzoqlashmanglar do'stlar, qo'llab-quvvatlab turamiz va davom etamiz do'stlar. Ketdik. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين فأتبع سببا وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حق تعالىغا حمد سنالر پیغمبرمز محمد عليه الصلاة والسلام گا درود سلاملر بوسن منا بگن اولو جمعة كن حج المساكين كلرنين اولو بگن بر اولو كنده دیدارلاش تربمز Allah subhanahu wa ta'ala barchamizni xulusun niyat bilan bosib kelgan qadamlarimizga ajr azim savoblaridan yozgan bo'lsin. Parvardigor har bir qadamlarimizga ajr va hasanatlarni yozib, har bir qadamlarimizdan ko'p-ko'p gunohlarimizni kechirishlikni o'zi nasib qilsa aylasin. Azizlar, mana bugun juma kuni ulug' bir Hajj al-Masakin bo'lgan miskinlarni haji bo'lgan duolar qabul bo'ladigan ulug' bir ibodatlarni ado qilinadigan bir kunda o'tiribmiz. Mana bugungi siz bilan suhbat qiladigan mavzuyimiz O'zbekiston musulmonlari idorasi fatvo hay'ati
tomonidan bizga berilgan mavzu sunnatga amal qilishlik va bid'atning zararlari haqida suhbatlashamiz inshaalloh. Alloh taolo o'zining oxirgi dini bo'lmish islom dinini mukammal qildi. Uning ahkomlarini to'kis qilib berdi. Alloh taoloning mu'min musulmonlar uchun bergan bitmas tuganmas ne'matidir bu. Bu haqda Alloh subhanahu va taolo Qur'on azimda Maida surasining 3-chi oyatida shunday marhamat qiladi. Nasta'izu billah al-yawma akmaltu lakum dinakum va atmamtu alaykum ni'mati va raditu lakumul islam dina. Ya'ni ana endi bugun diningizni kamoliga yetkazdim. Ne'matimni tamomila berdim. Va sizlar uchun islomni din bo'lishiga rozi bo'ldim deb Alloh taolo marhamat qiladi. Birodarlarimiz hammasi sunnat nima ekanligini biladi. Sunnat ham shuna aytib turibdi. Azizlar, payg'ambar alayhissalom va sallamning qilgan ishlarini, buyurgan buyruqlarini, mana shu fi'li qavli sunnatlarini amalda bajarib yurgan sunnatni mahkam tutgan musulmon ummati hech qachon yo'ldan adashmaydi. Sunnatni mahkam tutgan har bir ummat bid'atga yo'l qo'ymaydi. Bid'atchi kimsa sunnatni mahkam tutadi. Bid'atchi kimsa dindan bo'lib turib, bid'atchi kimsa bu sunnatni mahkam tutadi. Payg'ambar alayhissalotu vassalomning yo'llarida yurishi lozimdir. Bu haqda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam amma ba'd fa inna khayra al-hadisi kitobulloh va khayra al-hadi hadi Muhammadin va sharra al-umuri muhtasatuha va kullu bid'atin dalalah. Har bir bid'at zalolatdir deb payg'ambar alayhissalotu vassalom Qur'on-i Karimning 40dan ortiq oyati karimalarida mu'min musulmonlar Rasulimiz alayhissalomga itoat qilish va ergashishga buyurilgan, jumladan Hashr surasida Alloh taolo shunday marhamat qiladi 7-chi oyatida Nasta'izu billah va ma atakum ar-rasulu fa'buduhu va ma nahakum anhu fa'tahu va taqullaha innalloha shadidul iqob. Payg'ambar alayhissalom sizlarga keltirgan narsani olingiz. U sizlarni qaytargan narsadan qaytingiz. Va Allohdan qo'rqingiz. Albatta Alloh jazosi qattiqroqdir deb Hashr surasida Alloh taolo. Endi bevosita bid'at so'zining ta'rifiga kirishadigan bo'lsak, bid'at so'zi lug'atda o'xshashi bo'lmagan yangi narsani paydo qilish, diniy aqidalariga kiritilgan o'rinsiz isloh degan ma'noni bildiradi. Istilohda esa Alloma Izziddin ibn Abdussalom shunday ta'riflaganlar: "Al bid'atu fi'lu ma lam yu'had fi asri Rasululloh sallallohu alayhi va sallam", ya'ni bid'at Rasululloh alayhi va sallamning davrlarida bo'lmagan narsani amalga oshirishdir deb Havoidul Ahkom kitobida mana shunday keltirgan ekan. Demak, ibodatlarda asri saodatga uchramagan, balki keyinchalik dinga yangi paydo bo'lgan amallar bid'at hisoblanar ekan. Dinga yangilik kiritish go'yoki Alloh va uning rasuli bilmagan narsani men topdim degan da'vo qilishdir. Vaholanki, islom Alloh tomonidan yuborilgan mukammal va barkamol dindir. Bu musulmonlarning vazifamiz, biz musulmonlarning vazifamiz dinimizning mohiyatini to'g'ri anglab, yetib hayotimizga tatbiq qilish va to'g'ri bid'at xurofatlarni paydo qilmaslikdir deydi. Ulamolarimiz bid'atni ikki qismga bo'lganlar. Bid'ati hasana, ya'ni yaxshi bid'at
ve bid'ati sayyi'a, yaman bid'at. Bid'at hasana ve yaman bid'at bu bid'atlar ikkiye bo'linar ekan. Mana bid'ati hasana shariatda asli bo'lgan amalni shu asliga tayanib uni shakllantirish uchun joriy qilingan qo'shimcha amallarga aytiladi. Bunga Hazrati Umar roziyallohu anhuning ishlarini misol qilish mumkin. Sunnat amal bo'lgan taroveh namozini Rasululloh sallallohu alayhi va sallam jamoat bilan o'qmas edilar. Hazrati Umar esa xalifalik davrlarida mazkur namozni imomga iqtido qilib jamoat bilan o'qishni joriy qildilar va qanday yaxshi bid'at bo'ldi dedilar. Shunga binoan diniy ilmlar o'rgatish uchun alohida madrasalar qurish, kitoblar chop etish, masjidlarda gilam solish, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni go'zal siyratlarini targ'ib qilish uchun mavlud o'qish singari din asoslariga zid bo'lmagan amallar bid'ati hasana bo'ladi, ya'ni maqtalgan yaxshi bid'at sanaladi deydi. Bid'ati sayya esa shar'iy asosga ega bo'lmagan biror amal yoki e'tiqodni joriy etishdir. Bunday bid'at ayni zalolat bo'lib, uni shariatimizda rad etilgandir. Ulamolarimiz bid'ati hasana va bid'ati sayya o'rtasida ajratib olish uchun asosiy mezon bu shariatimizning umumiy qoidalaridir deganlar. Shariatda u ayni shu shaklda sodir bo'lmagan bo'lsa-da, shariatimizning umumiy asoslariga zid kelmaydi. Bunga misol bo'lib namozdan qiroat qilish va jamoaviy duo qilishni keltirish mumkin. Madomiki musulmonlar bu odatlaridan albatta shunday shaklda sodir qilganda e'tibor qilmasdan amalga oshirsalar bid'at hisoblanmaydi. Shuning uchun bu odatlar yurtimizda bir necha asrlardan beri ulamolar tarafidan